Fransuz tilidan A1 daraja darslari. Bonjour mes chers élèves, bienvenue à ce cours de français pour les débutants dans le projet Ibrat farzandlari. Assalomu alaykum azizlarim. Bugun biz fransuz tili darslarini davom ettiramiz. Qani ketdik. Notre thème aujourd'hui c'est adjectif et pronom possessif. Bugungi mavzuyimiz bu demak egalik sifatlari va olmoshlari. Menimcha bu nom sizlarga biroz notabiiyroq eshitilishi mumkin. Nima uchun? Chunki aynan adjektiv possessiv, ya'ni egalik sifatlari ko'proq fransuz tiliga mos. Buning uchun ikkita juda muhim narsani biz ajratishimiz kerak. Sifat bu nima va olmosh bu nima? Ya'ni adjektiv bilan pronomni farqi nimada? Buni biz hozir albatta eslab olamiz va bu mavzuni juda yaxshi o'rganamiz. Qani boshladik. Adjectif. Les adjectifs possessifs sont des mots auxiliaires qui déterminent le genre et le nombre du nom, tout comme l'article. Egalik sifatlari yordamchi so'zlar bo'lib, xuddi artikl singari otning rodini va sonini aniqlab keladi. Va bunga e'tibor bering, bular aynan egalik sifatlari. Ya'ni sifat esingizda bor, har doim ot bilan birgalikda ishlatiladi va uning rodini va sonini to'liq o'ziga qabul qiladi. Les adjectifs possessifs sont également appelés déterminatifs car ils sont utilisés devant un nom, tiennent le de l'article et indiquent non seulement le genre et le nombre du nom, mais également la personne à laquelle il appartient. Egalik sifatlari determinativlar ham deb ataladi, chunki ular otning oldida qo'llanib, artiklning o'rnini egallaydi hamda otning nafaqat rodini va sonini, balki qaysi shaxsga tegishligini ekanligini ham ko'rsatadi. Observons tout d'abord les formes des adjectifs possessifs. Tout d'abord, on va commencer par les formes singulières, masculin et féminin. Demak, birinchi bo'lib shakllarni o'rganamiz va singulier shaklidan boshlaymiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, demak, singulier shakli bizda maskulin va feminинga bo'linadi va undan tashqari shaxsga ham bo'linadi. Ya'ni mening demoqchi bo'lsam, men mon yoki ma deyman. Ya'ni mon agar ot maskulinda bo'lsa, ma agar u femininda bo'lsa. Sening demoqchi bo'lsam, ton ta, uning, ya'ni uchinchi shaxsning son sa. Ko'plikda maskulin va feminin farqlanmaydi. Shuning uchun bitta shakli bor. Me, mening, lekin narsam ko'p bo'lsa, te, sening va se, uning. Il y a aussi les formes singulières et plurielles pour déjà quand il y a plus de personnes qui possèdent de la même chose. Par exemple, notre, bizning, no, ham bizning, lekin narsamiz ko'p bo'lsa. Votre, sizning, vos, ko'plik shakli va leur, ularning, leur, ko'plik shakli. D'accord. Voilà quelques exemples. Ma veste, mon manteau. Ya'ni mening pidjakim. Pidjak fransuz tilida vest feminin bo'lgani uchun biz feminin shaklini ishlatdik. Ya'ni ma veste. Yoki mon manteau. Manteau aksincha bu maskulin, shuning uchun mon shaklini oldik. Mes chemises. Ya'ni mening ko'ylaklarim ko'plik shaklida bo'lgani uchun biz me shaklini oldik. Bu yerda rodni hech qanaqa ahamiyati yo'q. Votre travail mérite tous nos compliments. Travail so'zi bizda birlikda ishlatilyapti, lekin votre, sizning deb murojaat qilganimiz uchun votre shaklini tanladik va non compliment degani bu bizning komplimentlarimiz, ya'ni bizlar ham ko'p va komplimentlarimiz ham ko'p. L'adjectif possessif ma est accordé en genre et en nombre avec le mot veste, comme si le même cas pour les autres adjectifs possessifs. Mon, mes, votre, nom, etc. L'adjectif possessif s'établit ainsi en relation entre ce qui est possédé et celui ou ceux qui parlent.
Mon chien, notre chien. Shunday qilib, demak egalik sifatlari har doim demak o'sha narsani egasi yoki o'sha demak tirik jonivorni ham egasi bo'lishi mumkin va uning va gapirayotgan odamning orasidagi munosabatni ham bildiradi. Masalan, mon chien, ya'ni mening kuchugim. Mon chien mening kuchugim, ya'ni men gapiryapman, mening kuchugim, shuning uchun mon chien deyapman. Undan tashqari chien bu maskulin. Yoki notre chien, bizning kuchugimiz, ya'ni biz ko'pmiz, kuchugimiz bitta, maskulin, notre shaklini tanlayapmiz. C'est lui, ceux à qui l'on parle. Ton chien, votre chien. Ya'ni kimga murojaat qilyapsiz? Shu uchun biza ton chien, ya'ni sening kuchuging. Birinchi shaklida biz birinchi shaxsdan gapirardik, shuning uchun mon, notre shaklini tanladik. Endi biz murojaat qilayotgan odamimizga, ya'ni suhbat qurayotgan odamimizga murojaat qilamiz. Ton chien, sening kuchuging, votre chien, sizning kuchugingiz deb aytyapmiz. C'est lui, ceux dont on parle. Son chien, leur chien. Bu ya'ni uchinchi shaxs haqida biz gap tutsak, o'shanda uning kuchugi, ya'ni son chien yoki ularning kuchugi, leur chien deb ishlatamiz. La distinction de genre ne peut se faire que si possesseur et possédé sont au singulier. E'tibor bergan bo'lsangiz, genre ya'ni rodda biz faqatgina birli shaklda e'tibor beramiz. Ya'ni mon bilan ma'ni farqi bor, ton bilan ta'ni farqi bor va son bilan sa'ni farqi bor. Qolgan shakllarda hech qanaqa farqi yo'q. Ya'ni notre, votre, leur bittagina shakl mavjud. Devant un mot féminin commençant par une voyelle ou par un H muet, on utilise mon, ton, son au féminin. Par exemple, sa belle histoire, ça veut dire parce que histoire c'est féminin, mais son histoire parce que histoire commence par H comme on a déjà dit. Demek yana bitta masala bor bu mavzuda. Agar so'z feminin shaklida, ya'ni женский rodda H muet, ya'ni talaffuz qilinmagan H yoki lidan boshlansa, ya'ni voyeldan boshlansa, biz mужской rod, ya'ni maskulin shaklini ishlatar ekanmiz. Mon, ton, son au féminin. Mana bu misolda yaqqol ko'rinib turibdi. Maintenant, l'adjectif possessif indique très souvent un lieu social, parenté, rapport professionnel, utilisation, etc. Undan tashqari, aynan shu adjektiv possessivning yana bitta ma'nosi bor. Bu aynan ijtimoiy demak muhit bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Parenté, ya'ni qarindosh urug'chilikni bildirishi mumkin. Rapport professionnel, ya'ni professional aloqalarni bildirishi mumkin va hokazo. Mana bir nechta misol. Mon père, ya'ni mening otam, mening qarindoshim. Mes voisins, mening qo'shnilarim. Ma secrétaire, mening sekretarim. Les ouvriers occupent leur usine. Mana bu holda ham biz leur usine, ularning zavodi deyapmiz. Yoki j'ai perdu mon chemin. Ya'ni men yo'limni yo'qotib qo'ydim, aynan mening. L'adjectif peut s'utiliser également dans certains cas à la première personne, lorsque l'on s'adresse à un supérieur. Par exemple, mon général. Ces usages du possessif comme marque de respect persistent à l'intérieur de mots comme monsieur, madame, mademoiselle. Ayrim hollarda bu turdagi sifat bizda aynan juda ham yuqori mansabdagi insonlarga yoki juda ham hurmatimizni bildirish uchun, aynan fransuz tilida hurmat bildirish uchun, ya'ni respekt bildirish uchun ham ishlatilishi mumkin. Mana bir nechta misol: mon général, ya'ni mening generalim, yoki monsieur, janob, ya'ni mening senyorim degan ma'noda, yoki madame, mening xonimim, yoki mademoiselle so'zlarda ham yaqqol ko'rinadi. Fransuzlar ularni juda ham tez birga aytgani uchun keyin ular qo'shilib yozishni boshlagan. Aslida oldin mon sur bo'lgan yoki madame bo'lgan yoki mademoiselle bo'lgan so'zlar keyin esa qo'shilib ketgan bir-biriga hozirgi mana zamonaviy shaklga ega.
Dans les cas où la possession, l'appartenance est évidente, comme pour les parties du corps, l'usage veut que l'on n'utilise pas le déterminant possessif si la personne est déjà clairement exprimée. Ammo ayrim hollarda qachonki biz aynan shu narsa shu insonga tegishligini bilib tursak, masalan bu partie du corps ya'ni tana a'zolari ma'nosida kelsa, unda biz aksincha bu adjektivni ishlatmaymiz. Masalan, je mal au ventre, mening qornim og'riyapti. Lekin je mal à mon ventre demaymiz. Aynan mani qornim og'riyapti deb fransuz tilida gapirish qanaqadir udum emas, bu g'alati eshitiladi. Demak, fransuzlar bunaqa shaklda qabul qilishmaydi. Endi masalan aynan umanni eslab iloji bo'lsa, shu bilan o'zingizlar yana bir nechta shunaqa gaplar tuzishga harakat qilinglar. Et maintenant on passe au pronom possessif. Endi esa biz demak olmoshlarga o'tamiz. Egalik olmoshlariga. Esingizda bor. Olmoshlar har doim mustaqil ishlatiladi, ya'ni ular ot bilan sifatni to'liq o'rnini bosadi. Ya'ni egalik sifati bilan ot to'liq pronom possessiv bilan bosiladi. Egalik olmoshlari ot o'rnida qo'llanib, predmetning biror shaxsga qarashli ekanligini bildiradi. Les pronoms possessifs sont utilisés à la place des noms et indiquent que le sujet appartient à une personne. Ular o'zlari almashtirib kelgan ot bilan shaxs va sonda moslashadi. Bu olmoshlar oldindan doim aniq artikl ishlatiladi. Il s'accorde en personne et en nombre avec le nom qu'il remplace. Ces pronoms sont toujours précédés de l'article défini. Mana misollarimiz shakllari masculin singulier, esingizda bor, je bu men bo'lardi, esingizda bormi bu demak olmosh. Endi mening demoqchi bo'lsak, le mien deymiz. Tu sen, sening bo'ladi, le tien. Il ou uning bo'ladi, le sien. Masculin pluriel ko'plik shaklida, nous biz, le nôtre bizning. Vous siz, le vôtre sizning. Il ular va ularning le leur bo'ladi. Ko'rganingizdek, qovus ichida s'lar berilgan. Agar demak o'sha predmetlar ko'p bo'lsa, biz s'ni ham qo'shib yozamiz. Feminin shakli. Je uchun la mienne, tu uchun la tienne, elle uchun la sienne. Va feminin pluriel, nous la notre, vous la vôtre, elle la leur. Shunga e'tibor beringlar, artikl mavzusini ham o'rganganimizda, demak la uchun ham, le uchun ham, ya'ni ikkala artikl uchun ham biz le shaklini ishlatamiz ko'plikda, to'g'rimi? Va moslashtirish uchun bu olmoshlar moslashtirishi biz oxiriga s qo'shib chiqamiz agar bu ko'pli shaklda olingan bo'lsa. Ya'ni mening narsalarim ko'plikda bo'lsa, men aytamanki les miens deb yozaman. Voilà quelques exemples. C'est ma faute, c'est aussi la tienne. Mana bu misolga qarang. Masalan, bu mening xatoyim, ma faute. Bu yerda biz nima ko'ryapmiz? Egalik sifatini, ya'ni ma bu egalik sifati. Faute bu demak unga tegishli ot. Ikkinchi qismida biz la tienne, ya'ni mana shu ma faute birikmasi biz to'liq olmosh bilan o'rnini bosdik. Bu esa sening. Egalik olmoshlari predloglar bilan ham qo'llanadi. On peut utiliser aussi les pronoms possessifs avec des prépositions. Exemple, j'écris avec mon stylo et toi tu écris avec le tien. Ya'ni avec predlog bilan biz qo'llashimiz mumkin ekan. Men ruchkam bilan yozaman, sen esa o'z ruchkang bilan yozasan. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, biz tarjimada ruchka so'zini 2 marta qo'lladik. Fransuz tilida esa biz bir marta mon stylo dedik, ya'ni egalik sifatini ishlatdik va uni to'liq olmosh bilan bosdik ikkinchi qismida. Ya'ni avec le tien dedik.
Nima uchun shunaqa? Chunki fransuzlar bizda bitta so'zni, bitta gapda takroran ishlatishni yomon ko'rishadi va qancha iloji bo'lsa ko'proq sinonim va boshqa demak shu ma'noni beruvchi so'z qismlarini ishlatishga harakat qilishadi. Il y a aussi des exceptions, bien sûr. Quand on a une préposition à, ensemble, on donne déjà une construction au. Mais vous vous rappelez vraiment, je crois, ce thème qu'on a appris l'article contracté. Albatta mustasnolar ham bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, a predlogi le article bilan har doim birgalashadi va o'ziga shakliga ega, ya'ni o shakliga ega. Mana bir nechta misol. J'ai déjà parlé à mon père et toi, en as-tu parlé au sien? Ya'ni sen o'zing otang bilan gaplashdingmi? À mon père biz aslida à ton père demoqchi bo'lganmiz yoki à son père demoqchi bo'lganmiz va uning o'rniga biz au sien deb ishlatdik. Mana bu mavzuyimiz ham tugadi. Men sizlarga muvaffaqiyat tilayman va au revoir deb qolaman, madame Gulfiya.